Alo, molni chiqarib yuboringlar, pul tayyor, bo'ldi, gap yo'q, davay, hal qillaring shuni. Bormay oka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Men kelganimni sabab. Kelganingiz bilaman, mana Turetskiy bizda hamma narsa sal qilmas. Yo'q, tushmadingiz, tushmadingiz, men aytmoqchi bo'lganim. Tushundim, tushundim. Pastroda Xitoy magazinlari bor, cho'nchis ko'taradigan arzon bor. Oka, men vashi sizni eshitayotganingiz uchun u valaksali. Men majburiy ijro odamman. Ey, Svetdan qachon qarzing to'laysan? Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Bir tin pulim yo'q, uyimni ochib ketmagan narsangiz qolmapti. Ishoning, bir tin pul yo'q. Bitta dona dazmolim qolsin, uyda dazmol qolsin, aka. A, dazmolingni olib chiqib ketganman. Yo'q, sochimni dazmoli, menga tashqi ko'rinish muhim, iltimos, qolsin. Tashqi ko'rinish. Chiqqani sochingga ham. Qachon berasan pulni? Keyingi hafta. Qara, keyingi hafta bermasang, urmay mana! Botiringga qarab yuboring. Bu hamma ichidagi dardlar, bu hayot, bu haqiqat.